Energetika vazirligi tomonidan yoqilg'i energetika resurslaridan oqilona va samarali foydalanish, qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish respublikamizning iqtisodiyot tarmoqlarida va ijtimoiy sohasida energiya sarfi hajmini qisqartirish, zamonaviy energiyani tejaydigan texnologiyalarni joriy etish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti? Sohaga oid qaysi o'zgarishlarni ijobiy samara beryapti deb ayta olamiz? Navbatdagi lavhamizda mazkur savollarga javob topishingiz mumkin. Yoqilg'i energetika resurslaridan oqilona va samarali foydalanish, qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish respublikamizning iqtisodiyot tarmoqlarida va ijtimoiy sohasida energiya sarfi hajmini qisqartirish, zamonaviy energiyani tejaydigan texnologiyalarni joriy etish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 26-maydagi 2017-2021 yillarda qayta tiklanuvchi energetikani yanada rivojlantirish, iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohada energiya samaradorligini oshirish chora-tadbirlari dasturi to'g'risidagi 30-12 sonli qarori qabul qilingan. Mazkur qarorga muvofiq respublikamizdagi pishgan g'isht, ohak, issiqxona xo'jaliklari va sement ishlab chiqarish korxonalarini muqobil yoqilg'i turlariga o'tkazish ko'zda tutilgan. Qaror ijrosi yuzasidan amalga oshirilgan ishlarni birgina 2018-yil misolida tahlil qiladigan bo'lsak, bunga kunda respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan pishgan g'isht ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan korxonalarning 33%, ohak ishlab chiqarish korxonalarining 0.5%, sement ishlab chiqarish korxonalarining 23% va issiqxona xo'jaliklarining 27% to'liq muqobil yoqilg'i turidan, ya'ni ko'mir yoqilg'isidan foydalanishga o'tkazilgan. Respublikamizdagi g'isht ishlab chiqarish korxonalarini tabiiy gazga bo'lgan loyihaviy ehtiyoji yiliga 1.3 milliard metr kubni tashkil etadi. Bugun respublikamizda 1000 dona g'isht pishirish uchun qiymati 400-450 ming so'mlik tabiiy gaz sarf etilmoqda. Vaholanki zamonaviy texnologiyalarda ana shuncha miqdordagi mahsulot tayyorlash uchun o'rtacha 250 ming so'mlik ko'mir yoqilg'isi sarflanmoqda. Bu esa 1000 dona pishgan g'isht ishlab chiqarish uchun ko'mir yoqilg'isidan foydalanilsa, tabiiy gazga nisbatan 200 ming so'm iqtisod qilish mumkinligini ko'rsatadi. Mazkur ko'rsatkichni birgina korxona misolida tahlil qilsak, korxonada o'rtacha yiliga 10 million dona g'isht ishlab chiqarilsa, demak, yiliga 2 milliard so'm iqtisod qilinishiga erishiladi. Tahlil natijalaridan kelib chiqib, 2018-yilda 185 g'isht ishlab chiqarish korxonalarini ko'mir yoqilg'isiga o'tkazilishi yiliga 300 million metr kub tabiiy gazni tejash imkonini berdi. Dasturga muvofiq qolgan 372 g'isht ishlab chiqarish korxonalari ham to'liq ko'mir yoqilg'isiga o'tkazilsa, yiliga 1 milliard metr kubdan ortiq tabiiy gaz iqtisod qilinishi mumkin. Xuddi shuningdek, bugungi kunda respublikamizda energiya sarfi yuqori bo'lgan texnologiyalardan foydalangan holda 1 tonna ohak ishlab chiqarish uchun o'rtacha 500 metr kub tabiiy gaz sarf etilayotgan bo'lsa, zamonaviy energiya tejamkor texnologiyalarni joriy etish hisobiga bu ko'rsatkich 200-250 metr kubni tashkil etmoqda. 2018-yilda ohak ishlab chiqaruvchi korxonalarga o'rtacha 170 million metr kub tabiiy gaz yetkazib berilganligini inobatga olsak, demak, 102 million metr kub tabiiy gaz samarasiz foydalanilgan deb hisoblash mumkin. Agar zamonaviy texnologiyalarni joriy etgan holda muqobil yoqilg'i turdan, ya'ni ko'mirdan foydalanishga moslashtirilsa, tadbirkorlarga yil davomida uzluksiz ishlash imkonini berish bilan birga tabiiy gazga nisbatan 8-10 barobar arzonroq yoqilg'i resurslari sarf etish mumkin. Bu esa korxonani yil davomida uzluksiz ishlash imkonini bergan holda mahsulot tan narxini arzonlashishiga, yoqilg'i energetika resurslarining tejalishiga hamda davlatimiz iqtisodiyotiga, shuningdek, tadbirkorlik subyektlariga ham katta naf keltiradi.